Nimaga barcha futbolchilar Valverdedan qo'rqishadi? Hoziroq layk bosib obuna bo'lib qo'ying. Men sizga to'liq hikoyani aytib beraman. Real Madrid va janjalkash degan so'zlarni bir-biriga qo'shadigan bo'lsangiz, menimcha oxirgi bo'lib xayolingizga Federico keladi. Va rostdan ham maydonda u jahlini chiqarib yoki boshqa o'yinchilarni urganini hech kim eslolmasa kerak. Chunki u buni maydon tashqarisida qiladi. Nima, 2022-yilda urugvaylikning rafiqasi ikki xat bo'lgan va ma'lumotlarga ko'ra uni o'g'li tug'ilmasligi ham mumkin edi. Va shu haqida Villarrealning o'yinchisi Alex Baena ham eshitgan ekan. Realga qarshi o'yinda esa Valverdeni jahlini chiqarish uchun Realga qarshi o'yinda esa Valverdeni yoniga borib, "Yig'la, seni o'g'ling tug'ilmaydi" deb aytgan ekan. O'yinchi esa o'sha o'zida uni o'ldirib qo'ymoqchi bo'ldi. Ammo o'yin yakunlanishini kutib, parkovkaga borib, u bilan yumshoq qilib aytganda muammoni hal qildi. Bu yerda bu kadrlarni ko'rsatish mumkin emas. To'liq videoni bizni Telegram kanalimizda ko'rsangiz bo'ladi. Xo'sh, sizningcha Valverde to'g'ri ish qildimi?